Bu gul senga. Shuncha sovuqda kutganimga yarasha butun gul olib kelmaysizmi? Biz bir-birimizga to'g'ri kelmaymiz. Bu yerga o'shani aytishga keluvdim. Tek gul singaniga shunaqa deyapsan. Gulga emas, o'zi men siz bilan kelajagim ko'rolmayapman. Короче, gul yoqmasa, men yoqmasam, sog' bo'lgin. Tagida oltin, ko'zda yoshlaring marjon. Topganing umid, ko'rganing charchoq, balki sinovlar o'tar, lekin zo'rg'a. Aka, aksiya bo'yicha kelyapti saloninglarga. Mashinalarni To'xtab turing. Aka, boshiga 50% to'lab, qolgan 50% ni oyma-oy bo'lib to'lash imkoniyati bor ekan. Bu qaysi mashinalarga? Bizda Tracker va Onix avtomashinalarımizga boshlang'ich 50% to'lab, qolgan 50%ni 30 oy muddatga bo'lib to'lashga imkoniyatimiz bor. Foizsiz to'lanadi, to'g'rimi? Foizsiz to'lanadi. Aka, shuni Cobaltga ham ilojisi bormi? Cobaltga xo'jayindan so'rab ko'rish kerak. Qanaqa Cobalt? Mani Cobalt o'rniga yo Tracker yoki Onix olib kirib qo'ylaring. Aksiyani bilsin hamma. Anu bola kim? Bu odam bizani xo'jayinimiz bo'ladi. Nima? Xo'jayininglar? O'zim borib gaplashaman xo'jayiningiz bilan. Oo, kuchayib ketibdilarmi? Sen bo'lsa hali ham o'shasan, o'zgarmagansan. Men bilan yurgan paytingiz hatto veligingiz ham yo'q edi-yu. To'g'ri, veligim ham yo'q edi. Sen bilan yurgan paytim menda baraka bo'lmagan. Tushunmadim. Ko'zimga ko'rinma, palakat. Nima? Muzladi, muzladi tanam.